Ya'ni x qanday, demak x qanday eng kichik qiymatini olishimiz kerak ekan. Va mana shu son, ya'ni x ni o'rniga qo'yganimizda 3 ga qoldiqsiz bo'linishi kerak ekan. Demak, biz x ga mana shu variantlardagi sonlarni berib qo'yib chiqamiz. 5 ni qo'yadigan bo'lsak, demak 147 3 5 2 son. Buni endi qo'shamiz. 4 9 9. Buning yig'indisi, ularning yig'indisi demak 22. Bu demak bo'linmaydi ekan. Va endi B variantdagini ko'radigan bo'lsak, 0 ni qo'yib ko'ramiz. 147 minus 3 302. 9 4 4. Buning yig'indisi demak 17 ga. Bu ham bo'linmaydi ekan. Demak, endi 4 ni qo'yib ko'radigan bo'lsak, 147 minus 300 4 2. Va bu 9 8 4. Ularning yig'indisi demak 21 ekan. Va bu demak bo'linar ekan, 9 ga bo'linadi. Bizdan eng kichkini so'ragan, bularni ham hisoblab ko'rishimiz kerak. 7 2. Demak 9 ha, bunga men bir yotda 4 5. Buning javobi 15. Va endi 1 ni qo'yib ko'radigan bo'lsak, 147 plus 312 bo'ladi. Va bu 9 5 4. Buning natijasi demak 18. 9 9 ga 9 ni ko'rsatadi. Bizdan eng kichigini so'ragan, eng kichigi bu 1. X ning eng kichik qiymatda degani uchun ham 1 ni biz javob deb oldik.